Biz ayni paytda Samarqand viloyatidagi umumta'lim maktablarining biridamiz. Oqdaryo tumanidagi maktabda 33 yil faoliyat ko'rsatgan o'qituvchi ayol Shahlo Xurramova bilan bugun suhbatlashamiz. O'tgan yillar davomida qahramonimizni suyak og'rig'i qattiq bezovta qildi. 3 oy emaklab yurishga majbur bo'ldim. Artroz meni qattiq qiynadi, dedi qahramonimiz. Endi 2022-yil suyaklarim mo'rtlashib, oyoqlarim og'rib, shunday holat bo'ldi. Bolalarim aytdiki, aya, siz nutva ichishingiz kerak dedi. Qizim aytdiki, aya dedi, agar u yana qayta o'sha dorilar olib davolanaversangiz, boshqa organlaringizga ta'siri bo'lishi mumkin dedi. 2 oydan keyin ham ichaverdim. 3-oyga o'tgandan keyin o'zi to'xtadi. Aytyapman, nutvani ichdim, Alijon G'aybullayevga ham rahmat, Nutva kompaniyasiga ham rahmat. Hammasini birgalikda men shunday natijaga erishdim. Na menda koksiatroz qoldi, na osteoporoz qoldi. Aya, siz nutvadan yaxshi bo'ldingiz dedi. Biz ayni paytda Samarqand viloyatidagi umumta'lim maktablarining biridamiz. Oqdaryo tumanidagi maktabda 33 yil faoliyat ko'rsatgan o'qituvchi ayol Shahlo Xurramova bilan bugun suhbatlashamiz. O'tgan yillar davomida qahramonimizni suyak og'rig'i qattiq bezovta qildi. 3 oy emaklab yurishga majbur bo'ldim. Artroz meni qattiq qiynadi, dedi qahramonimiz. Xo'sh, bugungi holati qanday mehmonimizni? Bugungi suhbat orqali bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Minnatdorchilik bildiramiz rozilik bildirganingiz uchun. Rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Haqiqatdan ham 33 yil maktabda boshlang'ich sinf o'quvchilariga dars berdingiz. O'quvchilar sizni yaxshi ko'rishgan. Shunday. Buni nim tabassumingiz orqali ham bilish mumkin va lekin sog'lig'ingizga qaysidir vaqtlar bee'tibor bo'ldingizmi bilmadim. 3 oy emaklab yurishga suyaklar qattiq bezovta qildi. Nimadan keyin boshlandi o'zi? Endi 2022-yil mayda, 12-mayda shu mazam bo'lmadi. Havasida nima qildim, davolandim. Doktorlar yaxshi qaradi, ularga ham boriga shukr. Keyin nimadan bilmadim, shu suyaklarim mo'rtlashib, belim og'rib, oyoqlarim og'rib, shunday holat bo'ldi. Pandemiya asoratimikin? Pandemiya tufayli shunday holat bo'ldi. Bolalarim aytdiki, aya, siz nutva ichishingiz kerak dedi. Ikkita qizim shifokor. Nutvagacha shifokorlarga murojaat qildingizmi? Qizingiz ham shifokor bo'lsa, Ha. ular nahotki birinchi takliflari biologik faol qo'shimcha bo'lgan bo'lsa. Bu gapni aytayotganim, ko'pincha shifokorlar batlarni qo'llab-quvvatlashmaydi. Bundan xabaringiz bor? Bilaman. Zamonaviy tibbiyotga ham davolandim, tabobatga ham. Men bir narsaga nima qilaman? Iltimos qilmoqchiman. Shu hozirgi maktablarimizda, yuqori sinflarda tabobat darslari tashkil qilinsa. Men shu yoshimda tabobat zamonaviy tibbiyot bilan birgalikda faoliyat ko'rsatish kerakligini bildimda. O'zim bemor bo'lganligim sababli Shifokorlar davolashdi, dorini ro'yxatni yozib berishgan. Yozib Siz olgansiz falon pulga. oldim. Foyda bo'ldimi? Foyda bo'ldi, lekin nutvani olib ichgandan keyin bolalarim taklif qildi, nutvani olib ham nutvani ichdim 3 oy, ham tibbiyotga ham davolandim. Ikkalasi birgalikda faoliyat ko'rsatsa, natija a'lo darajada bo'lar ekanda. Hop, mana sizni qizlaringiz shifokor ekan. Shifokorlar batlarni ma'qullamaydi. Bu deydi, bu umuman foydasi yo'q, bu laboratoriyalardan o'tmagan deydi. Bu haqiqiy farm kompaniyalar ishlab chiqargan dorini olish kerak deydi. Sizni munosabatingiz qanaqa? Sizni qizlaringizning munosabati qanaqa bu vaziyatga? Qizlarim aytayapti, hozir tibbiyot rivojlanyapti. Prezidentimiz shunga yo'l ochib berdi. Rivojlanyapti. Endi tabobatni ildiziga 5000, 10 yil, 15000 yillar bo'lganda tabobatni ildizi chiqar. Zamonaviy tibbiyotga 150 yil, 180 yil bo'lgandir. Shunga qarata bolalar ham endi hamma bilyaptiki, tabobat ham ildizi chuqur. Avvaldan shu insonlar davolanib kelgan o'sha tabobat. Nimaga? Mana giyohlar, ildizlar foydali. Shartta bozorga tushib, kapsula, qimmatga biologik faol qo'shimcha olib o'tirmasdan bozordan giyoh sotib olib choy damlab ichsangiz bo'lmasmidi? Bo'lardi. Chunki u qizim aytdiki, aya dedi, agar u yana qayta o'sha dorilar olib davolanaversangiz, boshqa organlaringizga ta'siri bo'lishi mumkin dedi. O'zi shifokor-ku. Shu uchun giyohlarda unday yomon ta'siri bo'lmaydi dedi. Yomon ta'sir bo'lmaydi. Bu bilan birgalikda ishingiz kerak dedi. Ham davolandim.
o'sha shifokorlarga ham, zamonaviy tibbiyotga ham davolandim, tabobatga ham davolandim. Tabobat bilan tibbiyot birgalikda bo'lsa, mana больницаlarda o'zimizda o'sha zamonaviy tibbiyot vrachni yonida yana bitta xona ochilsadan o'sha tabibni o'tkazib qo'ysa, u kishi batlarni taklif qilsa u Buning kishilar uchun shifokorlar tabiblarni tan olish kerak-da. tan Siz olyapti. mana shu ko'rsatuvni ko'rgansiz, tibbiyot yoki tabobatda. Tan olmaydi. Tan oladi. Shifokorlar tan olmaydi. Ba'zilari tan Bilasizmi olmaydi. nima? Men mana masalan nutva biologik faol qo'shimchasini reklama qilaman, tavsiya qilaman. Ayrim shifokorlar ijtimoiy tarmoqda nimaga sen nutvani reklama qilasan? Buni foydasi yo'q, u yog'iydi, bu yog'iydi deb turib, izoh yozishadi, boshqa qilishadi. Buni siri nimada bilasizmi? Shifokorlarga farm kompaniyalar rag'batlantiradi dori tavsiya qilgani uchun. Unisini bilmadim. Unisini biling, siz bilasiz, juda yaxshi bilasiz. Mana shu dorini aptekadan olasiz deb turib, shifokorlar ro'yxat qilib beradi va bu ro'yxatni qilib bergani uchun, ularning kompaniyasini yozib bergani uchun farm kompaniyalar shifokorni rag'batlantiradi. Biologik faol qo'shimchalar bo'lsa, shifokorlarni rag'batlantirmaydi. Shuning uchun ham shifokorlar batlarni uncha yoqtirmaydi. Bu mening shaxsiy fikrim. Bizda Oqto'rada Nasimovlarda Mirkamol Abduhamidovich degan vrach bola bor. Juda yaxshi davolaydi. U kishi aytdi, "Opa, o'sha batlarni birgalikda ichavering" dedi. Birgalikda ichaman. Keyin ham Nutva kompaniyasini nima kapsulalarni ichdim 3 oy. Hammasini birgalikda men shunday natijaga erishdim. Na menda koksiatroz qoldi, na osteoporoz qoldi, na yuragim, sag'rim ham yo'q, yuragim ham umuman boyagi yosharib, hamma narsam joy-joyida bo'ldi. Ham men o'ylaymanki, shu maktablarda yuqori sinf o'quvchilariga tabobat darslari o'tilsa, bolalar o'sha o'simlikda ildizi nimaga davo, bargi nimaga davo, guli nimaga davo, hammasini bilish kerak. Bilimlari bo'yish kerak bolalarda. Meni qoyil qoldiryapti, shu nafaqaga chiqqaningizda ham ta'lim tizimini o'ylantirayotganingiz. Siz kabi sohaga demak e'tiborli, mana shunaqa o'ylaydigan insonlar ko'payishi yaxshi. Ana endi yana bir savol. Mana shu suhbatimizni ko'rayotgan ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari aytishi mumkin. Bu ayolga bir qism berilgan Nutva kompaniyasi Nutvani maqtayapti deb izoh yozishlari mumkin. Ularni nima deb ishontirasiz? Siz haqiqatdan ham mana shu biologik faol qo'shimchani iste'mol qilib sog'ayganingiz bilan bog'liq vaziyatda. Men shu yoshimgacha hech birovga bunday yolg'on aytib yoki unaqa bo'lmaganda hayotimda. Halol luqma yeb katta bo'lganman, unday o'qituvchilarni farzandiman. Ziyoli oiladan chiqqanman. Shu uchun men o'ylaymanki, shu yoshimgacha aytmaganman, birovni fikri bilan yurmaganman. O'zim o'qituvchi, o'zimda mustaqil fikrim bor. Shu lekin mana siz intervyu fikrlaringizdan hech kimni xafa qilib qo'ymay, ularni ham xafa qilib qo'ymay, anu sanatoriyani ham xafa qilib qo'ymay, garchi u sanatoriyada borib davolanib, bir oydan keyin yana oyoq og'rig'i kuchaygan bo'lsa ham ularni xafa qilmay, buni ham mahallamdagilarni ham qishloqdagilarni xafa qilmay deyapsiz. Lekin bilasizmi, mana shu kasallik bilan bezovta bo'layotganlar hamma narsani qiladi, faqatgina ortiqcha xarajat ketayotgani qoladi. Tushunyapsizmi nima demoqchiligimni? Sizdan savolim, qaysi harakatingiz umuman foyda bergani yo'q? Menimi? Mana shu davolanish jarayonida. Davolanish jarayonida men foyda bermaydigan harakatlar qilmaganman. Yaxshi foyda bo'ldi. Shunday. Hammasi foyda bo'ldi. Aytyapman, Nutvani ichdim, Alijon G'aybullayevga ham rahmat, Nutva kompaniyasiga ham rahmat. O'g'lim ham aytadi, mana endi qizlarim turmushga chiqib ketgan bo'lsa ham o'g'lim yonimda-ku. Aya, siz Nutvadan yaxshi bo'ldingiz deydi-da. Nutvani ichib deydi. Nutvani ichdim 3 oy. Tushunarli. Ko'pincha mana shu mahsulotni iste'mol qilganlar boshida qattiq qo'zg'atish haqida gapiradi. Shunday. Lekin ba'zilar shu qo'zg'atish haqida bilmasdan turib, bu battar og'riqni kuchaytirib yubordi deyishi mumkin. Sizda qanaqa bo'ldi vaziyat? Ichdingiz? Nutvani ichganimdan keyin 2 oy og'riq bo'ldi. Qo'llarim, hamma joyim, suyaklarim qaqshab 2 oy og'riq bo'ldi menda. Endi o'qituvchilar bardoshli bo'ladi-ku, baribir yaxshi bo'laman dedim-da. 2 oydan keyin ham ichaverdim. 3-oyga o'tgandan keyin o'zi to'xtadi. Qanchadan beri ichyapsiz? 3 oy ichdim-da Nutvani. Undan keyin to'xtatdingizmi? Ha, to'xtatdim-da, boshqa giyohlar ham ichyapman. Yana og'riq qaytmasmikin mana shu giyohlarni ichish to'xtatganingizdan keyin? Shuning uchun to'xtatdim-da. Qani og'riq qaytadimikan dedim. Chunki kasalliklar odam yoshi o'tgan sayin buklet bo'lar ekan-da. O'timda bor edi dimlanish, buyragimda bor edi, tuzlar, shamollash kuchli.
2 oy oldin meni ko'rganlar hozir shunday holatimga ishonmayapti-da. Qanday yaxshi bo'lib ketdingiz deyapti. Yaqinlaringiz ham xursanddir. Yaqinlarim xursand, bolalar, farzandlarim xursand. Bilasizmi, bu Nutva kompaniyasiga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki men hassaga suyanib qolgan paytimda Nutvani ichganimdan keyin men aytganman o'zi 23 kunda bilganman-da, 23 kunda hassani tashlaganman. Al-Buxoriyga borib, Al-Buxoriyda 3 oy o'qidim. Nutvani kuchi bilan, Nutvani ichganimdan keyin o'sha og'riqlar to'xtab, qandaydir odamni o'ziga nimasiga ham bog'liq ekanda bu narsa. Nutvani ichadida hammaga har xil ta'sir qiladi deyapti-da, lekin o'ziga bog'liq. Shu har bir ichgan narsaga men qanday yaxshi ta'sir qilyapti menga, men yaxshiman deb odam o'ziga o'zi ruhiy dalda berib turishi. Harakatdasiz. Bemalol harakatdaman. Bemalol yuraman. 3 oy o'sha yerga qatnadim, Al-Buxoriy hadis ilmi maktabiga. Men sizni bugun nimaga sport zaliga taklif qilganimni bilasizmi? Haqiqatdan ham mana shu og'riqlar yo'qmi? Haqiqatdan ham jismoniy baquvvatmisiz? Bemalol yuribsizmi? Harakatlana olasizmi? Mana shuni tekshirish maqsadida sport maydonchasiga taklif qildim va siz bilan men bugun basketbol o'ynamoqchiman. Siz bilan meni hozirgi vazifam mana shu savatchaga kamida 3 tadan to'p tushirish bo'ladi. Kelishdikmi? Bundan keyin bizani kuzatayotganlar ham aniq ishonch hosil qilishadi. Ha, bu opa demak yaxshilanib ketibdi degan savolga javob topish maqsadida. Tayyormisiz? Rahmat. Tayyor. Men ham tayyorman.